o'yin namoyish etishlarini xohlaymiz. Xebay hozir jarima maydoni tomon yurish qilgan edi. Yana top Rubinga qaytdi. Andijon jamoasining hujumi, zarba uchun imkoniyat va gol! Arman Vasnyak raqib darvozasini 2-chi daqiqada yoq ishg'ol etishga muvaffaq bo'lyapti. Andijon 0-1 hisobida oldinga chiqib oldi. Dastlabki jiddiy hujum va vaziyat gol bilan yakunlanmoqda. Armen Vasnyak yener futbolchi. Xebay ishtirok etgan assist. Vaziyatga e'tibor qaratamiz.